Assalomu alaykum, azizlar. Bir akamiz shunaqangi ajoyib narsa zakaz qilgan edi, rasmini tashladi, birga bir qilib chiqarib berdik. Daftarlar uchun haqiqiy кожаный обложка. Bunga nima ketadi? Mana ichida 3 ta karta, pasport sig'adi bemalol. Bu tarafiga ham pasport yoki yon daftarcha, ruchka. Bu joyga daftarlarni orasidan o'tkazib, mana 3 ta 48 varaqli, 96 varaqli daftar sig'adi bemalol. Naturalniy kojadan qo'l mehnati asosida tikilgan. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kimga shunaqangi ajoyib narsa kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. Assalomu alaykum, azizlar. Bir akamiz shunaqangi ajoyib narsa zakaz qilgan edi, rasmini tashladi, birga bir qilib chiqarib berdik. Daftarlar uchun haqiqiy кожаный обложка. Bunga nima ketadi? Mana ichida 3 ta karta, pasport sig'adi bemalol. Bu tarafiga ham pasport yoki yon daftarcha, ruchka. Bu joyga daftarlarni orasidan o'tkazib, mana 3 ta 48 varaqli, 96 varaqli daftar sig'adi bemalol. Naturalniy kojadan qo'l mehnati asosida tikilgan. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kimga shunaqangi ajoyib narsa kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar.